Assalomu alaykum. Mana ismim Jaloliddin Hajjayev, Atlanta O'zbek jamiyatini kengash a'zosi va Emirates nomli ishlab chiqarish kompaniyasini hisobot bo'limi boshlig'i lavozimida ishlayman. Bugun ertalab muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan berilgan to'g'ridan-to'g'ri parlamentga murojaatini juda qiziqqonlik bilan kuzatib bordik. Bu bo'lib o'tgan murojaat prezidentimizni nafaqat O'zbekiston xalqiga, balki chet elda istiqomat qilayotgan fuqarolarga ham kelajakda ishonch tug'dirdi. Mani fikrimcha, bu murojaat barcha vatan sevgan xalqimiz, asosiysi yosh avlod qalbida vatanparvarlik jo'shqinini uyg'otdi deb o'ylayman. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni oldinga qo'ygan g'oyalari O'zbekistonni kelajakda raqobatbardosh davlatlar qatorida bo'lish uchun juda muhim. Xususan, tadbirkorlarga erkinlik berish. Bu chetda yurgan tadbirkorlarni O'zbekistonga investitsiya qilish va birgalikda ishlashga ishonch kafiyatini uyg'otdi degan fikrlarga qo'shilaman. Sudyalarning kengashini tashkil etilishi bu davlat idoralarida juda ham ijobiy o'zgarishlar olib kirishini umid qilaman. Agarda bu g'oyalar amalga qo'yilsa, O'zbekistonni qudratli demokratik davlatlar qatoriga qo'shilishga hech ham shubham yo'q. Bularni hammasi hozirgi rivojlangan va rivojlanib kelayotgan, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarini yurgizayotgan tizimi. Men o'ylaymanki, bu yangi chiqariladigan qonunlarni va davlat dasturlarini amalga oshirishga hamma chin dildan yondashadi va bunga biz ham davlatimiz bilan va O'zbekiston elchixonasi bilan birgalikda hamkorlikda ishlashga tayyormiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat.